400 dollar kam. Barakam? Gap yo'q. Birpasda baraka qoryapti bu. Ko'zingiz oldida hozir 500 ga sotaman. Rostdan? Ko'z oldingizda. Mani ko'zim oldida sotmoqchi. Ko'zini oldida sotib qiynalasiz, o'sha qiynoqchi sizni. Bo'pti, pulimni bersin menga, farqi yo'q. Nima qilsang qilasan. Oo. Olsang 600 ga sot. Faqat man pulimni ber, bo'ldi. Ular nechasini bo'ldi? Qizimlar. G'ijimlab, shu boy-ku, g'ijimlab. 250 mana, to'g'ri. Ha. Yana so'mda, to'g'ri qolmadimi? Voy, bunaqa qilma, qiynama mani. Ha? Nechi pul bu yerda? Bu yerda 1 million 800. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bo'lsa 1 million 800. Bo'lib ol. Nima? 450 ga beraman. Necha bo'ling? Bo'l, 12 ming Ha? 400 ga bo'l. 13 kilo gold rangi, ideal, joyi ochilmagan. Ismoil akamdan olib qoldim mana. Oy, 5 dollar qarz bo'lib qolsin. Nega? Tamam, ko'rsat. 500 dollar deysizmi? Ha. Сразу beraverang. Сразу. Oy, gap yo'q. Сразу bera olaman. Manda dollar bor xolos, 20 dollar. 15 so'mda bera qolsangiz zo'r bo'ladi. 15 dollar. Qara, men senga 200 ming beraman. Sen 20 ni berasan, bu ramiz. Bersam 20 ming bersam bo'ladimi? Ha, yo'q, bo'ldi. Ramiz ukam. O'zi 250 ming bo'ladi-da. Ha, bo'ldi. Tushundim. Ha, 10 ming so'mga men roziman.